Bulg'or qalampiri shuningdek shirin qalampir sifatida ma'lum bo'lgan asosan sariq, qizil, yashil, binafsha va to'q sariq kabi turli xil ranglarda mavjud bo'lgan navli qalampirdir. Ushbu sabzavotlar 900 yil avval Janubiy va Markaziy Amerikada yetishtirilib, Shimoliy Amerikaning Yevropalik dehqonlar tomonidan qalampir chiqarilgan. Ular turli iqlim turlarida osonlik bilan o'sishi mumkin. Xushbo'y ovqatlarga lazzat va jozibadorlik berishdan tashqari, bulg'or qalampirlari A, C va K vitaminlari, karotinoidlar, dietalik tola kabi oziqaviy moddalar bilan to'ldirilgan. Bu umumiy sog'liq uchun juda foydali bo'ladi. Bulg'or qalampirida shuningdek B6 vitamini va folisti ham mavjud. Ular gemistin darajasini pasaytirishga yordam beradi, shu bilan yurak kasalligi xavfini kamaytiradi. A vitaminida yuqori bo'lgan qizil qalampirlar sog'lom ko'zlar uchun yordam beradigan lutein deb nomlangan karotinoidlarning boy manbai bo'lib, ko'zning makula degeneratsiyasi xavfini kamaytiradi. Bulg'or qalampirlari beta-karoten va C vitamini yuqori darajada bo'lganligi sababli kataraktlardan ko'zingizni himoya qiladi. Antioksidant va yallig'lanishga qarshi oziq moddalarga boy bo'lib, bulg'or qalampiri bir necha saratonga qarshi yordam beradi. Surunkali yallig'lanish va surunkali oksidlovchi stress tufayli saraton xavfi ortadi. Bu omillar esa antioksidant va yallig'lanishga qarshi xususiyatlarga ega bo'lgan fitonutrientlarni muntazam ravishda iste'mol qilish bilan bartaraf etilishi mumkin. Qalampirdagi fermentlar oshqozon saratoni va qizil o'ngichli saratonni oldini olishga yordam beradi. Ortgan gemistin darajalari yurak xastaligi xavfini oshirishi mumkin. Bulg'or qalampirlarida vitamin B6 va folat mavjud. Bu esa gemistin darajasini kamaytirishga yordam beradi. Bundan tashqari bu sabzavotlarda mavjud bo'lgan kuchli antioksidantlar A va C vitaminlari erkin radikallarni yo'q qilishga yordam beradi. C vitamini sog'lom immunitet tizimini saqlab turish va terini va bo'g'inlarni qo'llab-quvvatlash uchun kuchli kollagen yaratish uchun juda muhimdir. Artrit xavfini kamaytirish va yallig'lanishni kamaytirishga yordam beradi. K vitamini qonni sifatli shakllanishiga, kuchli suyaklar rivojlanishi va hujayralarning oksidativ zararlarini himoya qilishda muhimdir. Bularning barchasini bulg'or qalampirida topishingiz mumkin. Qizil rangli bulg'or qalampiri kunlik vitamin C talabining qariyb 300% ni ta'minlaydi. Vitamin C temirning to'g'ri singishi uchun juda muhimdir. Shunday qilib, temir tanqisligi bilan og'riganlar qizil qalampir iste'mol qilishlari kerak. Bulg'or qalampirlari burun va o'pkada shilimshiq, shilliq qavatlarning tozalashga yordam beradi va toksinlarni terlash orqali yo'q qiladi. Bulg'or qalampirlari kaliyning yaxshi manbalari hisoblanadi. Ushbu mineral suyuqliklar va minerallar tanada muvozanatli saqlashda yordam beradi. Bu mushak vazifasini kuchaytiradi va qon bosimini tartibga soladi. Bulg'or qalampirlari sharbati oshqozon ichak kasalliklari, yaralar, diareya, dipipsi kabi kasalliklarni davolashda samarali ekanligi isbotlangan. Bundan tashqari, astma va o'pkada infeksiyalar kabi bir qancha respirator muammolarini kamaytiradi. Bulg'or qalampirlarining sharbati og'iz tomoqlari va burun qonashlariga qarshi samarali vositadir. Bulg'or qalampirlari sog'lom va yorqin terining tashqi ko'rinishini yaxshilashda muhim o'rin tutadi. Bugungi kunda ko'pchilik tomonidan duch keladigan teri muammolarini ayrimlar ajinlar, rangsizlantirish, qalinlashuv va moslashuvchanlik pasayish ko'rinishidir. Qizil, yashil va sariq bulg'or qalampirlari kollagen ishlab chiqarishda yordam beradigan C vitaminiga boy. Kollagen terini qattiq ushlab turadi va hujayralarga zarar yetkazmaydi. Bu teri oksidativ zararga qarshi kurashda qobiliyatini oshiradi. Bulg'or qalampir sharbati ichidagi antioksidantlar va fitokimyosallar terini sog'lom va yosh qiladi. Xitoy dunyodagi eng yirik bulg'or qalampir ishlab chiqaruvchisi bo'lib, keyingi o'rinlarda Meksika, Turkiya, Indoneziya va Amerika Qo'shma Shtatlari turadi.